To'g'ri aka, gilos ham zo'r gullatdi, lekin. Ha, hosil bu yil zo'r bo'ladi. Ishlamaysanlarmi? Bu yoqqa ber. Mana bunaqa chopadi buni. Kelinglar, bitta choy ichib olinglar. Gaplashib olamiz. Hop, hop. Aya, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'g'illarim, endi gap bundoq bolam. Ertaga qozonimiz qaynaydimi, yo'qmi, uni bilmadim. O'zi bir dona sigirimiz bor edi. U ham ko'z tegib kasal bo'ldi. Bolam, o'g'lim, sen katta o'g'limsan. Sen ukalaringni olib, biron ishni boshini tutmasang bo'lmaydi, o'g'lim. Aya, gazetada e'lon o'qib qoldim. Shaharda zavodda ish bor ekan. Uchalamiz borib ishlaymiz. Pereval oshib boramiz. Aka, ayam sizga ishondik. Hammamdan xavotir olmanglar. Men o'zim qarab turaman. Endi o'tga borgandan keyin shitir-shitir jo'natib tursanglar bo'ldi. Ha, bo'ldi, bo'ldi aka. Xavotir olmanglar. Ayajon, siz tabib bergan dorilarni vaqti-vaqtida ichib yuring faqat. Icholman, icholman. Xavotir olmanglar mendan. Omin qilaylik. Iloho omin. Arqaga chiqib olinglar, o'g'illarim, arqaga chiqib olinglar. Bu ketishda boru, yo issiq uradi, yo ichimiz to'kiladi. To'g'ri akam, eshak aravada boramiz deyaptilar-yu, ancha yaxshi bo'lyapti lekin. Ukalarim, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'rmagandek bo'lib ketamiz bu kunlarni. Ehtiyot bo'l. Ozgina o'tiraylik-u. Charchadi odam. Aka, Ha, keyingi hafta ishlayotganimizga bir oy bo'lar ekan. xo'sh. Mana bu kiyim, usti boshlarimiz bir yengillab olmaymizmi bozorga tushib? Keyingi hafta qishloqqa boramiz uka. Oyimga pul olib boramiz, xabar olib kelamiz. Kiyimni keyin olaveramiz, xo'p? Hormanglar. G'ulom aka, sizga xat kelibdi. Qani berchi? To'g'ri aka, qarash olaymi? Yo'q, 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 rahmat. Ha. Ayamdan xat kelibdimi? Aya! Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri Mayli, turinglar. Yo'lga tushamiz. Tura qol, Davron. Ne insanlar gelip geçti kapından.